Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlarimiz, 8 yanvar sanasi barchaga xayrli kun. Tashrifimiz Moybuloqqa bo'ladi. Azam domlamizni 56 yoshli tavallud ayyomlari bilan tabriklash uchun Rossiyadan farzandlari Sardorbek hamda Sevorabon ular nomidan tashrif buyuramiz. Yurtlarimiz tayyor bo'lsa biz boshladik. Yurtlarimiz tayyor bo'lsa biz boshladik. Nihoyat biz manzilga yetib keldik. Qishloqlar aralab-aralab marhamat ketdik birgalikda. Avvalo bor assalomu alaykum xolodon ahliga azan domlamiz kerak. Adashmay topib keldingmi? O'zlari borlarmi? Bitta guzaros qarsagilar ostida davrimiz markaziga kelishlarini so'ragan bo'lardik. Imkon bizda Shafoqat xolamiz bilan birgalikda. Kelyapsizlar. Assalomu alaykum. Ayyomdan muborak bo'lsin, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun 56 yoshda qabul qilibsiz. Ilohim umri uzoq bo'lsin. Farzandlar vaqtiga, nabiralar vaqtiga hamisha sog' omon bo'ling. Shafoqat xolam bilan bir umr baxtli bo'ling. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Farzandlaringizning huzur halovatini ko'ring. Sardorbek bilan Sevara. Xo'x, ishoning, xo'x, ishonmayman. Bizaga adashmasam bir 2 oyla bo'ldi. 2 oyladan beri to'xtovsiz telefon qiladilar, to'xtovsiz SMS yozadilar. Hozir qaynalari bilan gaplashib kelganimizda siraga aka 2 oy bo'pti. Bizaga bir 5 oydan beri yozadilar bu. Shu mavzuni tashkillashtirmoqchiman. Dadajonimni, ayajonimni xursand qilmoqchiman. Umrlar uzoq bo'lsin. Bizga ta'lim tarbiya bergan insonlar, bizani hayotdagi qahramon insonlarimiz, dadamizga, ayamizga ming rahmatimizni aytib qo'ying. Biz ularni sog'inganmiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Bugun dadajonimning tug'ilgan kunlari. Sajdagohim, qiblagohim. Oilamizning ishonchli ustunlari, dadajonimning tavallud ayyomlari. Umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha bizni baxtimizga sog'-omon bo'lishlarini so'ragan bo'lardik. Dadam, ayam biz uchun, biz farzandlar uchun bir umr mehnatda bo'ldilar. To'rtta farzandni barchasini ilmli, bilimli, o'yli, joyli, hunarli qilgan inson. Ming rahmatimizni aytinglar. Shu narsani aytinglarki, agarda bilib bilmay qilgan xatoimiz bo'lsa, xatolarimizni kechirsinlar, uzrimizni yetkazib qo'yinglar, umrlar uzoq bo'lsin dedilar. Sovg'alar berib o'rganlar sizlarga, sog'inib, albatta ushbu sovg'alarni biz hadya etamiz. Onajonimga, mehribon onajonimga, jannati onajonimga bir chiroyli gullastani hadya etmoqchiman. Umrlar uzoq bo'lsin deya chiroyli, dunyodagi eng chiroyli gullastani sizga hadya etyapman. Marhamat qilasiz, qabul qilib olasiz birgalikda.
Ahmadlar albatta o'zlarini farzandlari, nabiralarini tarbiya qilgani yetmaganda yana xalqni farzandlarini ham tarbiya qilgan inson. Barkamol avlodga ta'lim tarbiya berib kelayotgan ustoz va murabbiy bo'ladilar. İlohim umurlar uzoq bo'lsin dadajonimizga ming rahmat deya bir chiroyli sovg'ani sizga hadya etmoqchi bo'ldi Sardorbek. Anchadan bir niyat qilgan o'zi dadamni bir xursand qilsam, ayamni bir xursand qilsam. Bir surpriz bo'lsin. Ular bugungi sizlarning tashrifingizni bilganmas. Birdan bo'lsanglar xursand bo'lib qolsalar, men xursand bo'laman deya yaratgan egam musulmonlarga jo'natgan eng bebaho sovg'alardan birini tanladilar siz uchun. Qur'oni Karim kitoblar, tasbihlar, joy namozlar faqat otam uchun eng saralari dedilar. Insonga do'st bo'lib, insonning qadrini ulug'lovchi. Marhamat qilamiz, Qur'oni Karim kitoblarini topshirib qo'yamiz. Chiroyli qarsaginglar ostida. Yo'g'iga 3 yildan beri Rossiyada yuraman. Ko'rkam shaharlarni ko'raman, to'kin dasturxonlarni ko'raman, pul topamiz, obro' topamiz. Lekin baribir yurt sog'inchi, ota-onani sog'inchi insonni qiynab yorar ekan. O'zimga o'zim savol beraman. Men farzand bo'lib, dadam, ayam bizni shu darajalarga yetkizdilar. Bugun neki obro' topgan bo'lsam, neki mol dunyo topgan bo'lsam, barchasi dadamni, ayamni soyasi ostida topganman. Farzand bo'lib dadam uchun, ayam uchun nima ish qildim degan savolni o'zimga berdim. Anchadan beri reja qilib yuribman o'zimga. Dadajonimni tug'ilgan kunlari kelsin, ayajonlarimni tug'ilgan kunlari kelsin. Men bir ularni tabriklash niyatim bor. 10-yanvarda onajonimni tavallud ayyomlari o'tgan, ularni ham tabriklayman mana nomimdan, kelinlari nomidan umrlari uzoq bo'lsin dedilar. Ular o'zlari kutmagan yana bir sovg'am bor dedilar. O'zlarining xabarlari yo'q dedilar. Bir chiroyli portretlarni sizga sovg'a qilibdilar. Ko'rasizlar, endi qachon bu suratlarni tushgan ekan biz, o'zlaringiz o'ylab qolasizlar. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsaginglar ostida topshirib qo'ygan shu portretlarni. Qarsagin. Bugungi tashrifni kutgandingizmi? Bugungi tashrifni. Kutmagandim, haqiqatan. Xursandmisiz? Chiroyli tabriga. Ana shu xursandchiligingizni farzandingiz kutib turibdi, albatta dadajonimning umrlari uzoq bo'lsin dedilar. Niyatlaringizni eshitib olamiz. Keyin sizga alohida bitta she'r jo'natganlar o'sha yerda o'qib berishim kerak. Keyin Shoh Abbos men uchun bitta she'r aytib olsin, imkon bo'lsa o'g'limni alohida gapirtiringlar dedilar. Ularga ham sovg'a berib yuborganlar. Menda Mickey Mouse o'tib olaydi. Mickey Mouse bilan pandan tonyapsizmi Shoh Abbos? Tonyapsizmi bularni? Ertak qahramonlari. Qarang, bularning qo'llarida sovg'alar bor. Ana shu sovg'alarni dadajonimiz berib yubordilar. Qabul qilib olasizmi? Bularni topshirib qo'yaylik, oldin chiroyli qarsaginglar ostida. Dadajonimiz nomlaridan marhamat. Mana o'g'limni aqlini chaqlaydi dedilar. Agar o'yinchoq o'ynab charchasa, bunda o'quv qurollari bor, maktabga tayyorgarlik ko'radi. Albomlar bor, qalamlar bor, chizadi, yozadi, o'rganadi maktabga borguncha. Men ishonaman, men ishonaman. Bobo jonisini, bu jonisini aytganini qilib, ilmli bo'lib men borgunimcha o'qishlarni, yozishlarni o'rganib turadi dedilar. Umringiz uzoq bo'lsin, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Mana bobo jonisida niyatlarni eshitib olamiz. Avvalambor mana shu tashrifdan sizlarga ming bor rahmat. Haqiqatdan kutilmagan sovg'a bo'ldi bu. Kutmagandim men. Sardorjon bilan Sevara qizimga katta rahmat shu tadbirni tashkil qilgan uchun. Rossiyada yurgan o'g'lonlarimiz, qizlarimiz hammasi sog'omon bo'lsin. Yaxshi ishlasin. Mana shu bugungi xonadonga kelganlaringiz uchun hammalaringizga ming rahmat. Nasib bo'lsa 60 yoshli bo'lilarimizni ham bundan ham ziyoda qilib beraylik.
sizlarga katta rahmat. Hammani sog'lik, salomatlik, xonadonda faqat mana shunday xursandchiliklar arimasin. Sizlarni nima deymiz? Bu nimalaringiz bundan ham ko'p kengayib. Rahmat. Balin parvozlar bo'lsin. Sizlarga katta rahmat. Tashriflaringiz uchun juda xursandman. Rahmat. Onajonim sog' bo'lsin. Meni baxtimga, bolalarimiz baxtiga, akalarimiz, akalarimiz baxtiga. Onam sog' bo'lsin. Hammani shunday yaxshi kunlarga yetkizsin. Rahmat sizlarga. Xolamni ham niyatlarini eshita olamiz sizlarda. Ha, Azamjon bilan Shafat kelinim sog' bo'lsin, xush qarisin. Sunnat to'ylarini ko'rsatdilarini. Bular ko'rsatdik. Uylantirib kelin to'ylarini ham ko'rsin. Qarib, xush qarib yursin bari. Rossiyada bolalarimiz ham ishlanaman ishlab nimaga havas qilsa shular olsin, boshini olamiz. Uylar qilamiz, hamma sog' bo'lsin. Bari sog' bo'lsin, kelinlarim ham. Ularim, ya orfaga shartmi? Bahrim bo'lsin bari. Bitta qarsa ish olib qo'yamiz, unamiz bo'lmoqda. Hamma kelib bizlarni hurmat qilib kelgan mana shu oshna og'aylarga, qarindoshlarga, sizlarga hammalaringizga katta rahmat. Sardar o'g'lim va Sevara qizimga ham katta rahmat. Yaxshi g'ana ishlab yursin. Rossiyada hamma nevaralarim, bolalarim hammasi sog' bo'lsin. Bu yerdagilarga ham katta rahmat, ishlariga omadlar. Papa, nasib bo'lsa olmish yoshlar restoranlarda qilib bering. Sizlar ham katta taqdirlar kelingizlar. Bitta qarsa ish olib qo'yamiz, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Marhamat, dadajonimga, ayajonimga bag'ishlanadi. Umrlari uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar dedilar. Boshim baland, yulduzdan ham, oydan ham. Kam emasman, manman degan boydan ham, hatto oltin undiraman, loydan ham bir sirim bor. Lek aytmasam bo'lmaydi, ota-onam duolari qo'llaydi. Omad chopar, nimagaki qo'l ursam, charchamayman, qancha uzoq yo'l yursam ham, baxt gapirar, men gapirmayman, jim tursam ham, aytmay desam, yurak qurg'ur to'lmaydi, ota-onam duolari qo'llaydi, baxt izlayman, oshimdagi toshdan ham, dur tavlanar, yig'lasam ko'z yoshdan ham, olmos yumshoq, tosh yumshoq boshimdagi toshdan ham sahrolarga gul eksam gul so'lmaydi ota-onam duolari qo'llaydi qish bo'lsa ham pok dinimda bahor bor tun bo'lsa ham lek uyimda nahor bor yuragimda mehr to'lgan anhor bor shular borki ko'ngil bog'im o'lmaydi ota-onam duolari qo'llaydi Sardorbek aytdilarki, dadamni, ayamni shunday inson ekanligini, men shularni farzandi ekanligimdan faxrlanaman. Bir narsani bugun juda ham xohlayapman, ularga munosib farzand bo'lishga qolaversa, qachondirlar, balki bunga bugun arzimasman, lekin qachondirlar shuni xohlayapman, dadajonim, ayajonim, shunday o'g'lim bo'ldi, faxrlanishini xohlayapman va shunga harakat qilyapman qo'limdan kelgancha. Alloh nasib etsin. Allah davlat bersin, Allah kuch-quvvat bersin, Allah umur bersin. Dadajonimni, ayajonimni hajlarga oboray. Hoji ota, hoji ona qilaylik. Birgalikda hovlimizda katta-katta to'ylar qilay. Akajonlarim, afajonlarim bilan birgalikda bizani baxtimizga nabiralar to'yda o'ynab kursinlar, saf tortib, duo qilib tursinlar. Dadajonim, ayajonim, buvijonimiz, nuroniylarimiz, xonadonimizdan yaxshilar qadam uzilmasin dedilar. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi tug'ilgan kunni albatta tug'ilgan kun shirinliklarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Buni hammamiz bilamiz. Tug'ilgan kun tortlarini ham buyurtma qilganlar, marhamat qilamiz chiroyli qarsaklar ostida ularni qabul qilib olamiz birgalikda. Thank you.
Hamma hamma xursand bo'lamiz. Hamma xursand, hamisha o'zbek xalqi xonadonida xursandchilik ketidan xursandchilik bo'lib yursin. Barcha yaxshi niyat hamrohlarda davra raqslariga taklif etamiz. Chiroyli qo'shiqlarimiz bilan uchun marhamat. İlohim yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Chabog'at xolam bilan qo'sha qaring farzandlar huzur halovatini ko'ring. İlohim har kuningiz bayram, har kuningiz to'y, har kuningiz tantana bo'lsin. Xonadoningizdan yaxshilar qadam uzilmasin. Musofir yurtda yurgan farzandlaringizni yaratgan o'z panohida asrasin. Murodi maqsadi yetib, barizga o'ynab kulib kelsinlar. Katta-katta to'ylar qilinglar, to'ylarda bosh bo'ling. İlohim duo qilib charchamanglar. Onamni umrlar uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Biz xayrlashamiz. Xonadonlarda bugun xursandchilik ayyomlarini 2 kundan so'ng albatta ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Yaqinlar tabrigi yozasizlar. Obuna bo'lasizlar YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Yaxshilikda uchrashguncha omon bo'lasizlar. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Bollarımız ham yaxshi bo'lsin. Qusha qarsin bar bollarim ham. Kelinchaklarim ham. Yaxshi bo'lsin. Topqonlar suvlar bersin. Yaxshi bo'lsin. Katta rahmat o'g'lim. Qizim Sevara. Dunyo turguncha turinglar. İşlerinin omadından bir. Magan tutganda bu holatda chiqmagan bo'lardim. Tayyorgarlik ko'rib o'tiraysizlar. Tayyorgarlik ko'rib, ha. O'rin zavod. Tutganmisiz bugun? Yo'q. Sardar o'g'lim, Sevara qizim, katta rahmat sizlarga. Umrlaring uzoq bo'lsin. Qo'sha qaringlar. Har doim ishlaringa omad, sog' bo'linglar. Yaxshi g'ana yuringlar. O'zbekiston ulardan baxtimiz ayvonidir, armiyamiz mustaqil ona yurt qalqonidir. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'lmadi, boshqa bitta edi, yana bitta. Ha, yana boshqa edi, boshqa edi, bo'lmagan ham. Qarata, baxtimiz ayvonidir. Armiyamız müstakil, ona yurt kalkanıdır. Eğer darısız yaş kuramam, buldum ha. Yılım.